Sardor aka. Sardor. Sardor aka. Sardor aka, Hop. Menga o'zbekcha gapirma deyishyapti. Shunda. Lekin men o'zbek xalqini hurmat qilaman. Menda ko'p o'zbeklar meni ko'ryapti, ko'radi. Shuning uchun ham o'zbekcha gapiryapman. Молодец. O'zbekchada o'zbeklar ham sizdek chiroyli gapira olmaydi. Yo'q, bunda просто